Do'stlar, menga oxirgi shans tushyapti akamizdan. Qanaqa, aka? Nima gap, kelib Siz olding yaxshimisiz? uka. Maydalashib o'tirmaymiz, uka. Hop. Nexia 2 legenda deb ko'rdim. Oxiri Malibu ko'rdim. Hop. Shu yergacha kelibsan, ukam. Maydalashib o'tirmaymiz. O'yinni to'xtat. Hozir. Hozir. Ket. 1 soat qoldi o'zi. Yo'q, to'xtat. Mana J klass. Voy. 23 Mers. Bitta ochib ko'rsam bo'ladimi? Bo'ladi. Ochiqmi? Iyo. Rost akasi. Bu do'stlar- Yar yemaydi mana, E, uka. bitta sharga. Mana. Oxirgisi Voy. 23 original. Shu yerdan ketasan. 1 soat qolganda almashtirib olsam, nima deysizlar? Mana, ukam, Qancha turadi bu mashina? pulini aytmaymiz, ukam. Voy. Bu qarang, kalitiga ham arzimaydi, lekin bu bitta lavz ketganda bu yerda. Butun odam Xohlasa, mana pravang bo'lsa, Hop. nomingga shu yerda shundoq ishonchnoma qilib beraman, minib ketaverasan. Nima deysan? Shu yerdan ketasanmi? 23 original. Bo'ldi. Yarim soatda o'ylab aytamiz. Yarim soat emas, 5 minut vaqt senga. Bo'ldi. Do'stlar, tezroq fikr yozinglar. Voy. Mana.